Qarang, bu Conor McGregorning semiz versiyasi. Eronlik Conor Armansoy raqibiga yaqinlashdi, boshini tirkadi va darhol uni turtib yubordi. Keyin esa o'zini go'yo hech nima bo'lmagandek tutib, dahshatli nigoh bilan qarab turibdi. Lekin aytarlidek biri boshqasidan yaxshiroq emas. David raqibni ko'chada nokaut qilishga va'da bergandi. Ikkala jangchini ham tili o'tkir. Endi ko'ramiz, ustalarning qo'li ham shundaymi ekan. Jang boshlandi. Eronlik darhol oldinga o'tdi va bir necha zarbalar yo'lladi. Barchamiz ko'rib turibmizki, bu ikkisi ko'proq gapirishga va shov qilishga zo'r. Jangda esa unchalik emas. Ammo 2 metrli ambalar uchun bunga ham mayli deyish mumkin. Svipdan so'ng David G'azaryan raqibini burnini chin ma'noda sindirishga kirishdi va qattiq kaltakladi. 20 dan ortiq zarbalardan so'ng ham hakam jangni to'xtatmadi. Hasan Messi birinchi raund oxirigacha yetib bordi, ammo ikkinchi raundga chiqishga ruxsat berilmadi, chunki uni burni engashib, juda og'ir ahvolga kelib qolgandi.